Assalomu alaykum hurmatli aka-ukalar, obunachilar, kuzatuvchilar, charchamayapsizlarmi? Har birimiz qilayotgan ishlarimizga Alloh taolomiz baraka bersin, dehqonchilikka qut baraka bersin. Albionlarimiz bugungi kunda holati. Yashil massasi joyida, shukur sevmasin. Chiroyli maromda o'sib kelyapti mana. Chiroyli bu holatga keldi. Soldatga o'xshab o'zini gulga kirib ketib qoldi. Bahorimiz ancha-muncha iliq keldi hozir ko'rib turibsizlar. Yomg'irli kun ham bo'lyapti oradan. Albionlar ham gulga kirib ketib qoldi. Gulini olmadim, ular hali aslida olishim kerak edi. Naryoqdan, bu yoqdan, bundan hali bu shu yashil massasi bariga 6 tadan 7 tadan shu 30 kunda hali hosilga kirsa ham pishsa, agar masalan gullagandan 35-40 kunda pishsa mevasi. Buncha yashil massa ham o'sib qoladi uncha-muncha bu. Chunki bular vaqtli ekilgan ko'chatda. Biz past tomondagilarni olamiz, naryoqdagini olamiz. Oziqalar o'z vaqtida berilyapti. Bitta shu begona o'tdan tozalab olsak, ertaga xudo xolasa. Shu kechagina bizda yomg'ir yog'di yaxshigina. Bu dalani ichiga odam kirishga ham odam jon achiydi. Ertadan xudo xolasa tashlaymiz. Albalarimiz. Yashil massasi holati yaxshi, yomon emas. Mana bu kleyerlar endi. O'shanday bu gullab yotibdi, g'uj-g'uj gul. Gullar yaqinda olganimizda gul endi vaqtimizga 5-6 kun yomg'ir yog'may, quyoshli kun bo'lib tursa, xudo xolasa bu gullar yaxshilab changlab oladi. Kleyeri ertaroq yuradi albatta. Hozir yaxshi gullar katta. Kleyeri, avliyo kleyeri mana. Fungisit bilan ishlov berib qo'yapmiz. Hozir temasi yaxshi, yomon emas. Charchamanglar aka-ukalar, charchamanglar. O'zimiz ham quyoshda kuyib ketdik. Dalada yurib, dehqonni holati shunaqa-da endi iloji yo'q. Charchamanglar.